Keling, bir vaziyatni tasavvur qilaylik. Siz o'z binoingizni 4 million dollarga sotdingiz. Hujjatlarga qo'l qo'yilgan, pul hisobingizga tushdi. Lekin bir savol tug'iladi. Bu haqiqatdan ham daromadmi yoki aslida binoni garovga qo'yib olingan yashirin bir kreditmi? Yoki mana bunaqa holatchi. Siz o'z mahsulotingizni katta bir supermarketga olib borib qo'ydingiz. Tovar do'kon jomonlarida chiroyli bo'lib turibdi. Xo'sh, aynan shu lahzada uni daromad deb hisoblasangiz bo'ladimi yoki yo'qmi? Agar shu savollar sizga qiziq bo'lsa, demak siz to'g'ri joydasiz. Bugun biz siz bilan aynan mana shunday chigal, murakkab bitimlarni tahlil qilamiz. IFRS 15 standartining ko'zoynagini taqib, har qanday shartnomaning tashqi ko'rinishiga emas, uning asl mohiyatiga nazar solishni o'rganamiz. Keling, bugungi tahlilimiz rejasini ko'rib chiqamiz. Biz 3 ta amaliy misol, ya'ni 3 ta detektiv ishini ko'rib chiqamiz. Birinchisi sotuv niqobi ortiga yashiringan kreditlar. Ikkinchisi ko'kchilikni chalg'itadigan konsignatsiya sirlari va uchinchisi shartnoma o'rtada o'zgarganda nima qilish kerakligi. Tahlilimiz so'ngida siz har qanday bitimning rentgen suratini ko'ra oladigan bo'lasiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar. IFRS 15 Masterclass seriyasining mana shu final eng muhim qismiga xush kelibsiz. Demak, tahlilimizni boshlaymiz. Keling, birinchi keysga o'tamiz. Birinchi jumbug'imiz yashirin moliyalashtirish. Keling, Lola Invest kompaniyasi bilan nima sodir bo'lganini birgalikda tekshirib chiqamiz. Mana, oldimizda ish fayli. Hamma narsa juda oddiy ko'rinadi, to'g'rimi? Lola Invest o'z binosini 4 million dollarga sotyapti. Lekin e'tibor bering, shartnomadagi kichkinagina maxfiy bandga 2 yildan so'ng o'sha binoni 5 million dollarga qayta sotib olish majburiyati. Ana shu yerda butun sir yashiringan. Ko'ryapsizmi? Bu yerda ikkita haqiqat bor. Bittasi qog'ozdagi yuridik haqiqat, ikkinchisi esa iqtisodiy haqiqat, ya'ni asl mohiyat. Qog'ozda bu oddiy sotuv. Kompaniya 4 million daromad qildi, lekin aslida-chi? Aslida kompaniya o'z binosini garovga qo'yib 4 million qarz olyapti. Oradagi 1 million esa bu o'sha qarzning foizi. Demak, bu sotuv emas, aslo sotuv emas. Xo'sh, IFRS 15 standarti bu fikrlarni qanday fosh qiladi? Standartda bu moliyalashtirish bitimi deb ataladi. Qoida juda ham oddiy va mantiqiy. Agar siz biror narsani sotib, keyinroq uni qimmatroqqa qaytarib sotib olishga majbur bo'lsangiz, demak siz uni aslida sotmagansiz. Sizning hisobingizga tushgan 4 million bu daromad emas, bu qarz, ya'ni moliyaviy majburiyatdir. Oradagi 1 million farq esa yillar davomida foiz xarajati sifatida asta-sekin tan olinib boriladi. Ajoyib, birinchi sirni ochdik. Endi esa ikkinchi, undan kam bo'lmagan qiziqarli holatga o'tamiz. Gullar dunyosi keziga. Bu yerda tovar do'konda tursa ham nega u daromad bo'la olmasligini tushuna olamiz. Demak, Gullar dunyosi mebel fabrikasi o'zining chiroyli mebellarini supermarketga yetkazib beradi. Shartlari ham qiziq. Mebel xaridorga sotilsa, supermarket pulini to'laydi, agar sotilmasa, hech qanday muammosiz fabrikaga qaytarib yuboradi. Eng muhim nuqtasi, agar mebel supermarketda turganda singanmi, chizilganmi biror narsa bo'lsa, barcha zarar fabrikaning bo'ynida qoladi. Xo'sh, bu nimani anglatadi? Buxgalteriya olamida bu holat konsignatsiya deb nomlanadi. Ya'ni, siz tovarni boshqa joyga sotish uchun topshirdingiz, lekin u hali ham sizniki. Nega deysizmi? Chunki tovarni nazorat qilish, unga egalik qilish bilan bog'liq barcha xavf-xatarlar hali ham sizda saqlanib qolmoqda. Supermarket shunchaki bir vitrina vazifasini o'tayapti. Shuning uchun ham daromadni tovar supermarketga borganda emas, balki qachonki oddiy bir xaridor kelib uni sotib olgan kunigina tan olish mumkin. Ungacha bu sizning omboringizdagi tovar hisoblanadi, faqat boshqa manzilda turibdi xolos. Hurmatli do'stlar, agar ushbu ma'lumotlar sizga foydali bo'layotgan bo'lsa, ushbu bilimlarni sizga berish uchun mehnat qilayotgan video ijodkorlari uchun like bosib qo'ying. Va bundanda sifatli ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun obuna bo'lishni unutmang. Yaxshi, biroz tanaffus qildik. Endi esa eng chaqilmas yong'oqqa navbat. Tuskon misolida biz shartnoma bajarayotgan paytda unga o'zgartirish kiritilsa, nima bo'lishini ko'rib chiqamiz. Bu vaziyatda buxgalterdan deyarli zargar aniqligi talab qilinadi. Vaziyatni tushuning. Tuskon kompaniyasi mijozga 1000 qop tuzni donasini 60 dollardan sotishga kelishgan. 700 qopni yetkazib berishgandan keyin mijoz telefon qilib, yana 200 qop qo'shib beringlar deydi. Mana shu yerda ikkita yo'l bor. A holat, agar yangi 200 qop o'sha paytdagi bozor narxida, aytaylik 57 dollardan sotilsa, bu oddiy yangi alohida shartnoma hisoblanadi. Eski shartnoma o'z yo'lida, yangisi o'z yo'lida davom etaveradi. Lekin B holatda, agar Tuskon eski mijozga yaxshilik qilib, katta chegirma bilan, masalan 40 dollardan bersa-chi, ana o'shanda hamma narsa o'zgaradi. Eski shartnoma go'yoki bekor qilinadi va qolgan barcha tuz uchun umuman yangi yagona o'rtacha narx hisoblash kerak bo'ladi.
Keling, ana shu murakkabroq bo'lgan B holatni qanday hisoblashni ko'rib chiqamiz. Qadam ba qadam. Birinchi qadam, eski shartnoma bo'yicha qolgan majburiyatni topamiz. Ya'ni, hali yetkazib berilmagan 300 qop tuzni eski narx $60 dan ko'paytiramiz. Ikkinchi qadam, bunga yangi kelishilgan 200 qop tuzning $40 dan hisoblangan qiymatini qo'shamiz. Endi uchinchi yakuniy qadam. Chiqqan umumiy summani umumiy miqdorga, ya'ni 300 ga 200 ni qo'shib, jami 500 qopga bo'lamiz. Mana shunda biz blended rate degan, ya'ni aralash yangi o'rtacha narxni topamiz. Bundan keyingi barcha tuzlar aynan shu yangi narxda hisobdan chiqariladi. Mana shunday, aziz do'stlar, biz siz bilan IFRS 15 standartining 3 ta juda murakkab, lekin hayotiy holatini tahlil qildik. Endi esa keling barcha o'rganganlarimizdan eng asosiy xulosalarni, ya'ni daromadni tan olishning oltin qoidalarini bir joyga jamlaymiz. Xo'sh, nima eng muhim? Nimalarni yodda saqlashimiz kerak? Birinchidan, agar pul kelishiga 100% ishonch bo'lmasa, demak daromad ham yo'q. Ikkinchidan, mijozga tekinga yoki katta chegirma bilan berilgan narsaning ham aslida o'z narxi bor va uni hisobga olish shart. Uchinchidan, agar siz shunchaki vositachi bo'lsangiz, kassaga tushgan hamma pul sizniki emas, faqat o'zingizning komissiyangiz sizning daromadingiz. Va albatta, eng asosiysi, oltin qoida. Har doim qog'ozga, ya'ni yuridik shaklga emas, bitimning asli iqtisodiy mohiyatiga qarang. Mohiyat shakldan ustun. Shunday qilib, bugungi tahlilimizdan olib ketadigan eng asosiy fikr shu: hujjatda sotildi degan so'zning o'zi hech narsani anglatmaydi. Bu yashirin qarz bo'lishi mumkin, bu konsignatsiya bo'lishi mumkin yoki umuman boshqa bir bitim bo'lishi mumkin. Daromadni to'g'ri tan olish bu kompaniyaning moliyaviy yuragi. Agar yurak noto'g'ri ursa, butun biznes sog'lig'iga putur yetadi. Agar video yoqqan bo'lsa, like va obuna bilan bizni qo'llab-quvvatlash esingizdan chiqmasin. Biz bilim beramiz, sizdan esa ozgina e'tibor kifoya. Hisobotlaringiz doim shaffof va haqiqiy bo'lsin. Omon bo'ling.